Assalomu alaykum hammaga. Men o'zim yaxshi his qilyapman. Mani bu yildagi o'zi birinchi Grand Prix'm bo'ladi. Men bunaqa natijaga erishaman deb o'ylamagandim. Xudoga shukr, mana 3-chi o'rinni oldim. Bronza medalni qo'lga kiritdim. Kim menga yordam bergan bo'lsa, Jasur aka, hammaga katta rahmat. So, thank you everybody. I tried to my best and get the result, and also want to thank to my coach Jasur for all this, and about competition I feel everything good. Oxirgi jangim yaxshi bo'ldi. Oxirgi jangimda men yutaman deb o'ylagandim, ammo bo'lmay qoldi. Nima deymiz endi? Xudo xolasa keyingi safar nasib qilsa keyingi nimalarda birinchi o'rinlarni olib, xudo xolasa O'zbekistonga har doim birinchi o'rinlarni borishni niyat qilganman. Xudo xolasa hammasi birinchi o'rin bilan boriladi uyga. It wasn't as planned. He wanted to win this, and for the next competitions he's going to prepare and get better results for his country. Oldimizda musobaqalar juda ko'p. Mayish oy mana Osiyo chempionati bo'lib o'tadi Koreyada. Undan keyin Islamsk 20 musobaqasi bor. O'sha avgust oyida bo'lib o'tadi. Keyinchalik Grand Prix Parijda bo'lib o'tadi. O'shalar hozirda mukammal tayyorgarlik ko'rib, nasib qilsa medallar bilan O'zbekistonga qaytish nasib qilamiz. Niyat qilaman. So before the Paris Grand Prix, we have Asian Championship in Korea. Then we have Islamic Games in Turkey in August. Then we go to the Paris for Grand Prix. So we are going to get all the medals and to get best results.